Arkadaşlar yaxshimizlar, bugun biz Object Oriented Programming'dagi 3-chi mazmuniga, ya'ni polymorphism to'g'risida so'zlamoqchi. Polymorphism degan inglizcha bundoq yozildi. Hamda bu misol qarab baxsa, biz oldin qatim degandek bir parent class bor, uning ismi animal. Animal deb bir class bor, bu bir parent class. Parent class'ın qandaq metodlar var, yəni work deb bir metod var. Bu metod working deb xatni print qildi. Eat deb metodu var, eating yəni print qildi. Xuddi hamma hayvonlar ko'pincha hayvonlar ma'laydi, ammo hamma hayvonlar yeyalaydi deganlar ekan. Endi men ikkinchi class cat mushuk degan class, bu animal degan classni inherit qildi. Undan keyin work degan classni butunlay inherit qildi. Şu animal degan class bilan o'xshash. Lekin eat degan yerga kelgan vaqtda eat degan metodi override qilingan. Biz parent class animalniki eat degan metodini override qilib, biz eating emas, biz eating cat food deb mushukni tomqini yeydi deb yerda mazmunni o'zgartirib qo'ydik, ya'ni override qildik degan. Undan keyin catni yana o'ziga alohida unique bo'lgan, ya'ni boshqa hayvonlarda yo'q, o'zlam qilgan catch mouse degan metodi bor, ya'ni mushuk tutadigan metod bor. Buni catch mouse deb print qildim. Shunga o'xshash demakchi o'g'lim, mushuk degan class animal degan classniki work degan metodni butunlay inherit qildi. Eat degan metodini override qildi. Override qilib o'zining gapini yozdi, o'zining tomqini yeydi. Undan keyin butunlay catch mouse deb bir o'ziga xos bo'lgan bir metod bor. Endi o'xshash bir logika bo'yicha biz dog degan classni birini quraylik. Dogmi bir animal. Shu animalni x dan qildi. Undan keyin dogmi ma'laydi, work degan metodni butunlay inherit qildi. Lekin eat degan metodni override qilib, nima deydi deyaptida, ishni o'zining tomqini yeydi. Masalan, eating dog food deb yozib qo'yaylik. Oddig'ini qilib. Bu ma'ni override qildi. Anki o'zining ishning o'ziga xos bo'lgan unique bir metod bor. U bo'lsa nima deyaptida? Bizning uyimizga qarab berdi. Masalan, uyga qaradi, uyni qo'ldi deb tursak bo'ldi. Bu bir guard degan xatni bizga print qilib chiqarib berdi. Shu asosliq shakli mana shunday. Endi bularningki asosliq shakli shunday bo'ldi. Ana biz yanada ma'quldan test deb bir class qurib, ichiga static functionlar yozaylik. Masalan, public static show it qandaq tamoq yeydi degan bir public static void qandaq tamoq yeydiganligini, masalan biz bir hayvonninki classni bersak yoki objektni bersak, mushtarnaqcha parametr qilib bizga bu hayvonning qandaq tamoq yeydiganligini chiqarib beradigan mushtaq bir metod. Endi bu yerga birinchi bir animalni beraylik. Animal buni men bizga print chiqarib berdi degan vaqtida animalni o'zining ichida print qilgan funksiyasi bor. Masalan, animal.eat. Animalni qarab baxsanlar, biz burun uyg'unib o'tgan bir ishni ishlatadi, ya'ni method overloading degan. Hamma metodningki ismi o'xshash. Undaq biz nima xatolik chiqmaydi degan vaqtida bergan parametrimizningki shakli o'xshamaydi. Birisi animal, birisi cat, birisi dog. Shunga bu method overloading bo'lib, xatolik chiqmay o'xshash ismni ishlatadi degan gap. Endi aslida bir PSU ham qurib, bir main function ichida men ma'qulib baxmoqchi. Agar men show it deb boshda men animal objektni birini quray. Animal object get animal equals new animal deb animal objektni birini qurdim. Endi animallar nima tomoq yeydi deb menga yozdim. Undan keyin buni ostiga mushukning objektini birini qurib cat
equals new cat. Endi mushuk qanday tamaxaydi deb mushuknikini so'radim. Endi mushukimizniki qanday tamaxaydigan funksiyonlarni yozib bo'ldik. Animalga animal object qurib, animal qanday tamaxaydi ko'rsatib berdik. Mushuk qo'yib ko'rsatib berdik. Qo'yib ko'rsatib berdik. Hamda buni ma'lum baxsaq. Ma'lum baxsaq odatdagi hayvon eating deb chiqdi, mushuk eating cat food deb chiqdi, eating dog food deb chiqdi. Ham shunday bir metodni yozib chiqdik. Lekin bu yerda bir masala borda. Agar men keyin yana ishtimishdan boshqa qirg'avul, shaddud degandek necha o'nlagan, necha yuzlagan hayvonlarni qo'shmoqchi, hayvonlarning klasslarini qo'shmoqchi bo'lsam, o vaqtda men yana birdan public static deb mushlarniki nimtamaxaydiganlikqa birdan yozib chiqsam bo'ldi. Unday bo'lsa, qanaqa qilish kerak? Masalan, hozir bu mushukninki, itninki show qilgan funksiyon samsi o'chirvasammi, yana qizil chiqmadi. Miyada qizil chiqmadi. Men bu funksiyonni nim deb yozdim. Miyada bu funksiyonni bir animalni parametr qilib berdim. Mayada animalni yozib, animalni parametr qilib berdim. Bunda chataq yo'q. Lekin miyada men bir catni, bir mushukni parametr qilib bersammi, yana xatolik chiqmadi. Masalan, buni ma'lum baxsaq. Yana mushukni tam qo'ydi, itni tam qo'ydi. Yana to'g'ri chiqdi. Bu nim deganlik deganda mana bu object oriented programmingning 3-chi xilolayidagi polymorphism bo'ldi. Buni qanaqa tushunsak bo'ldi desak, masalan biz programda aslida hayvonlarni parametr qilib berib degan, lekin catni bersakmi xatolik chiqmadi. Chunki catmi bir hayvon. Hayvonning turiga kiradi. Shunga bu yerda chataq chiqmaydi degan gap. Mana bu object oriented programming setki polymorphism. Shunga o'xshash biz oldin qilsan deb aytgandek, masalan bir animalni declare qilib, buni animal ham, buni new mushukka tan qilib qo'ysak bo'ladimi? Bu ham tan bo'ldi. Demak, bundaq yozsak ham bo'ldi degan gap. Bu polymorphismning bir alayiligi. Undaq bo'lsa, bu mushukniki qaysi metodlarni chaqiramiz? Itni chaqiralamdiq, chaqiralayotganmiz. Animal, walkni chaqiralayotganmiz. Biz ma animalni mushuk deb berdik, new cat deb. New catniki o'ziga xos alayida unique bo'lgan qanday metod bor, catch mouse deb. Undaq bo'lsa, biz agar polymorphismni ishlatib animal deb declare qilib, lekin aqsiga new catni birini qursak, catniki o'ziga xos bo'lgan metodini ishlata olamdiq. Undaq bo'lsa, sinab boqaylik. Animal.catch mouse. Bu yerda qizil chiqib xatolik ko'rildi. Cannot resolve symbol catch mouse. Lekin biz mani cat deb berdik. Cat degan klassning ichida catch mouse deb batusa nimish qizil chiqib qoldi deyapti-da. Ammo bu polymorphismninki yana bir alayidki nima deyapti-da. Ammo it degan mushuk cat class override qilgan. Masalan, override parent method. Masalan, bu o'ziniki parent classniki metodini override qilgan. Undaq bo'lsa ishlatalayotganmiz polymorphismda. Work degan inherit qilgan method. Inherit qilgan metodni ishlatalayotganmiz to'g'riki. Unda catning o'ziga xos bo'lgan unique metodini ishlatalayotganmiz. Buning javobi no. Bu nimani tushuntirdi degan vaqtda polymorphism nimani bildirdi degan vaqtda biz animal deb miyada bundaq yozib, lekin oqisiga o'zininki child classning objektini qura olamiz. Child class
inherit qilgan yoki override qilgan parentning hamma metodlarini ishlatalaymiz. Lekin mundaq deklar qilgan ahvol ostida biz child classniki, ya'ni catniki o'ziga xos bo'lgan unique metodini ishlatamaymiz degan gap.